Qani aka, boshlayverasiz. Turg'izib qo'ysangiz, 5 milliongacha sovg'alarimiz bor. Sizlar ham bemalol do'konga kelib o'ynasanglar bo'ladi. Birinchi imkoniyat ketdi, aka. 3 sekund tursa bo'ldi. Ikkinchi imkoniyat, ikkita beriladi imkoniyat, aka. Xo'p, bo'ladi. Sal qoldi yuturishiga, aka. Limonni o'rtaga siljitib olsam bo'ladi. Ha, bemalol siljitib olaverasiz, aka. Xohlaganingizcha. To'g'irlab turg'izsangiz bo'laveradi. Ushlab tursangiz ham bo'laveradi, keyin qo'yib yuborsangiz ham bo'laveradi, aka. Bemalol. Qani, bosing, aka. Bizni kuzatib turgan odamlar bitta laykka bosib, kommentariyaga o'zinglar fikringlarni yozib qo'yinglar. Qani aka, bu chiqmagan bo'lsa ham barabandan sovg'a yutib olasiz. Aylantiring, aka. Oching, chiqqan sovg'a sizniki bo'ladi, aka. Sizlar ham bemalol kelib, istalgan smartfondan xarid qilib, shu barabandan yoqqan sovg'asini ochgandek, qo'l dazmoli, par dazmolimizdan yutib olishdi. Xuddi shu бесплатный sovg'alariga bo'ldi. Sizlar ham bemalol kelib, shunaqa o'yinlarimizda ishtirok etib, yutib ketsanglar bo'ladi. Холодильник kir mashinalargacha bor.